Hojimurod aka, eshitdingizmi? Endi uy yoki mashina sotib olganda pulni naqd ko'rinishda bermas ekansiz. Unda jarayon qanaqa bo'lar ekan? Jarayon juda ham oddiy. 2026-yil 1-apreldan boshlab yangi tartib kuchga kiradi. Unga ko'ra, ko'chmas mulk va transport oldi-sotish shartnomalari bankda maxsus escrow hisobvaraqasi orqali amalga oshiriladi. Demak, ko'chmas mulk yoki avtotransport xarid qilayotgan odam pulni sotuvchiga bermaydi-da, oldin bankka qo'yadimi? Xuddi shunday. Xaridor bankka murojaat qilib, escrow hisobini ochadi. Arizada taraflar haqida ma'lumotlar, shartnoma obyekti va summasi ko'rsatiladi. Hattoki bankka bormasdan turib, bankning mobil ilovasi orqali ham escrow ochish mumkin. Pulni karta, elektron hamyon yoki naqd ko'rinishda ham topshirsa bo'ladi. Keyin ish notariusga ko'chadi. Notarius ko'chmas mulk yoki avtotransport hujjatlarini tekshiradi va bankdan hisobda pul bor yoki yo'qligini so'raydi. Agar hamma hujjatlar to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, notarius shartnomani tasdiqlaydi. Aksincha, hujjatlarda kamchilik kuzatiladigan bo'lsa, notarius shartnomani tasdiqlamaydi va pul xaridorga qaytariladi. Demak, aldanish xavfi yo'q. Pul xavfsiz saqlanadi. Xaridor ham, sotuvchi ham to'liq himoyalangan. Undan tashqari hammasi shaffof bo'lar ekan-da. Albatta, bu tizim ko'chmas mulk va mashina savdosida katta o'zgarish bo'ldi.